20 ta darsda Qur'on o'qishni boshlaysiz, inshaalloh. Buning uchun maxsus kitob va alohida sizlar uchun video darslar tayyorladim. Darslarimiz 20-21-apreldan boshlanadi. Dunyoni qaysi burchagida bo'lsangiz ham bemalol o'qiy olasiz. Bu kitob bilan 7 yoshdan 80 yoshgacha bo'lgan insonlar Qur'onga tushgan. Hech qanaqa oldingi bilimlarsiz. Atigi 2 oyda Qur'on o'qishni boshlaysiz, inshaalloh. Bu kursda o'zi nimalar bor? Kitob va video darslar doimiy sizda qoladi. Bemalol qayta-qayta yoki oilaviy ko'rsangiz bo'ladi. Alohida siz uchun shaxsiy ustoz va har kuni qiladigan vazifalaringizni ustozlar tekshirib borishadi. Aytganimdek, dunyoni istalgan joyidan o'qiysiz. Offlayndan ham zo'r qilingan. Agar siz 2 oyda Qur'onga tushmasangiz, sizni qaytadan mutlaqo bepulga o'qitamiz. Atiga 150 ta o'quvchi qabul qilamiz va Qur'onga tushiramiz. Kursga yozilish uchun profilimizdagi linkni bosing, Telegram bot orqali yozilasiz. Hoziroq o'zingizni joyingizni band qiling. Kurslarimni kutib qolaman.